hibsga ol ularni endi uh... kim kim gapirdi eshitildi shekilli nimaham derdim siz va qallig'ingizga bayram muborak va xayrli kech to'xta ular ketyapti ular uyimga bostirib kirdi va meni o'g'irlamoqchi bo'lishdi sen aytmoqsan ki, ularni ushlamading bolakay bo'ldi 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 sen aytmoqchisanki ota onang seni yolg'iz qoldirishdimi yolg'iz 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 nega aytding Max? nega bu haqida gapirib berding nega balki politsiya yaxshi fikr emasdir